Hozir sizga aktyorlarni bolalikdagi suratini ko'rsataman. Qaysi aktyorligini topishingiz kerak. Bilmas ekanman. Eslamadingiz, a? Yo'q. Mayli. Leonardo Di Caprio. Leonardo Di Caprio. Di Caprio. Leonardo Di Caprio. Leonardo DiCaprio. Leonardo Di Caprio. Leonardo Di Caprio. DiCaprio. Titanikdagi. Hop, kim? Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio. Adashmasam, Titanik filmida o'ynagan bola. Aha. Eslamadinglar. Aha. Buni bilmadim. Jeki Chan bilan tushgan boyagi Ajdarho kinosidagi emasmi? O'shani otasi bu. Baxtli. Baxtizdan to'ppa to'g'ri. Bu Will Smith. Will Smith. Qaysi aktyorni chaqaloqlikdagi surati? Shohruxxonmi? Shohruxxon. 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 Ha, Shohruxxon. Shohruxxon. Shohruxxonmi? Shohruxxon. Wednesday. Yo'q, emas. Bu этот, anavi o'ynagan, Черный вдова ni o'ynagan. Siciliyada. Да. Eslamadingiz, a? Garri Potterdagi emasmi? Yo'q. Scarlett Johansson. Ron emasmi undagi, Garri Potterdagi? Yo'q. Yo'q. Uyda yolg'iz emasmi? Tanimadim lekin. Christian Bale. Johnny Depp. Jim Carrey emasmi? Kino ko'p ko'rmayman. Ha, hop. Tom Cruise. Sizlarga ishtirokinglar uchun mana ikkalalarga Tom va Jerry. Ishtirokinglar uchun rahmat. Salomat bo'linglar.